Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga shunday o'tib obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Xudo xohlasa, mana 1 tonnalik Bolo kompaniyamizni oldilari жидкость lik, mana kimga kerak bo'lsa. Judayam katta aksiya qilib yubordim, 1100 dollardan. 500 kilolik, 300 kilolik so'raganlarga, JMP so'raganlarga, mana original JMP materiallarimiz, moshinachalarimiz so'raganlarga Bodo kompaniyasi, bilasizlar, haliyam номер один da doim ish faoliyatni vaqtli boshlab, vaqtli xizmat qiladi. Katta magazinimiz remont bo'lgani uchun kichkinaga ko'chirganmiz. Ko'pchilik Bodo berkilibdi deb o'ylayapti. Bodo berkilgani yo'q, mana. Bodo kompaniyasi joy joyida hammasi ishlayapti. Ish faoliyatlar boshlagan, bemalol ekranlarda telefonimiz bo'ladi. 1 tonnaliklarimiz aksiya narxida. Labo so'raganlarga ham 1 tonnalik 1 tonna 200 oladi, bemalol murojaat qilaverasizlar. U yuqorida ham pol kabina materiallarimiz turibdi, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana aksiya narxida qo'yib yuborganman materiallarni, kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. 1000 dollardan shu materiallarimiz. Bag'i Dang'aradan kirib kelishingiz, bag'i Qo'qon shahari ichidan kirib kelishingiz, mana 1 tonnali materiallar 500 kilolik so'raganlarga.